Üçüncü sarıflanış gerek olgan. Mayitin vasiyatları üçün sarıflanan. Eğer şer'iyetki caiz vasiyatlar bolsa. Vasiyatı şer'iyetki muvaffuk bolsa. Naşer'i bolsa kılınmıyor. Kefenleş, defın kılış, karzları dolaşıdan kalgen malını üçten biri bacarılır. Yani mirasxo'rlar ki vasiyat kılınmıyordu. Çünkü mirasxo'rlar vasiyat kalgen malının vasiyat boyunca olmuyordu. Mirasxo'rlar şer'iyet boyunca olur. Alayt bittim. Şunun için bana Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam merhamet kılgenler. Allah Tebareke ve Teala her bir hak egesine hakkını verdi. Miras oluvchiga vasiyat qilish yo'q deganlar. Ya'ni farzandlar o'zi Alloh belgilab qo'ygan haqqini oladi, ya'ni ularga vasiyat qilmaydi. Hali aytib o'tdim, vasiyat falonchiga demang, olamdan o'tgandan keyin o'zi falonchiga bo'lib ketadi. Uni o'zi tirik mahalda qilish kerak. Shuning uchun vasiyat bobida farzandlar, ya'ni merosxo'rlarga vasiyat tegmaydi, balki ularga o'sha shar'iy belgilab qo'ygan ulush haqqi oladi. Bazılar mirasxo'rlarga biror mol mülk bermoqchi bo'lib unga vasiyat qiladi. Vasiyat qilingan kişi ise vasiyat qiluvchini vafotdan keyin vasiyat qilingan narsani talab qilib turib oladi. Falonchiga deb qo'yganda, masalan, kichkina o'g'limga, o'rtancha o'g'limga deb qo'ygan, u da'vo qiladiki, vasiyat bo'yicha menga qilingan, Allohdan qo'rqinglar deb qo'yadi. Lekin bu yerda vasiyat botil. Chunki haliga taqsimot xato. Taqsimot farzandlar o'rtasida o'sha adolatlik bo'lishligi kerak edi, shariat bo'yicha bo'lishligi kerak edi. Bunaqa vasiyat o'tmasligi aniq. Shuni ham unutmasligimiz kerak azizlar. Farzandlarga hadiya qilishlik mumkin. Hali aytib o'tdim. Aytaylik, ota o'zining holatiga qarab farzandlariga adolatlik hadiya qilish mumkin, lekin shu bobda ham ota-onalar bir oz adolatli bo'lishligi kerak. Sahobalardan birlari Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning oldilariga kelib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, men moli dunyoyimni farzandlarimga adolatli qilib hadiya qilib bo'lib beryapman, taqsim qilib beryapman. Shu ishga siz guvoh bo'lib qo'ying" dedilar. Rasulimiz alayhissalomni guvohlikka chaqirdi. Shunda Rasulimiz alayhissalotu vasallam uni eshitib turdida, "Bu merosingdan sen boshqa farzandlaringga ham beryapsanmi?" dedi. "Yana boshqa farzandlaring ham bormi?" deganda, "Ha" dedi. "Ularga-chi yo'q" deganida, "Unda bu ishingga mendan boshqasini guvoh qildim. Men buni qarasa guvoh bo'lmayman" dedi. Chunki bu yerda adolatsizlik bor. Shu o'rinda farzand otani farzandi borki merosni haqqiga ega azizlar. Aytaylik, bitta odam oila qurdi, bitta oilani qurib bola chaqa ko'rdi, baxti kelishmay ajrashib ketdi, boshqa odam bilan, boshqa ayol bilan oila qurdi, unda boshqa oila farzandlar ham bo'ldi. Vaqtiki kelib bu kishi olamdan o'tgandan keyin narigi ajrashib ketgan ayolidagi farzandlari ham merosga haqli bo'ladi.